Hamma assalomu alaykum. Bugun inshaalloh ushbu postlarni yasashni ko'rib o'tamiz. Bu til masatilgan orqaga gradient ishlatilgan, tyumnichini gradient. Hop, keyin bu tilda shape ishlatilgan, keyin button, ya'ni tugma ishlatilgan. Biznesingizni o'stiramiz deganga kreativ yechim, masalan, sabzi biron bir narsani o'stirishi, bo'yi o'stirishi bildiradi ma'nosini. Hammada patsiyentlarning miyasida shunaqa narsa. Shuning uchun ushbu shunaqa kreativ yechim qilganmiz, biznesingizni o'stiramiz deganga. Xo'p. Endi yasashni boshlasak. Xo'p, birinchi buni backgroundidan boshlaymiz. Xo'p, backgroundini kopya qilib olamiz. Videomiz cho'zilib ketmasligi uchun ushbu shunaqa uslubda ko'rsatib ketaman. Xo'p, gradientini o'rtaga mundoq to'g'rilaymiz. Stili radial, linear emas. Angle 90, scale 170. Mana reverse turibdi, sira reverse turmasa ham bo'ladi. Uning uchun bu ko'kni bu yoqqa qo'yishingiz kerak bo'ladi. Hop, buni rangi, kodi, hop, 072559, keyingisiniki, hop, ushbu shuni yozib olsangiz bo'ladi. Hop, men buni to'g'riroq to'g'rilashimiz kerak. To'g'rilab, okey. Endi keyingi qiladigan ishimiz, buni qanaqa qilib ochamiz gradientni o'zi? Pastdagi kontrastni значок ichidan ham gradientni bossanglar chiqadi, o'sha yerdan to'g'rilab qo'yib olasizlar. Hop. Endi keyingi qiladigan ishimiz, biza birinchi o'chirt, hop, mana shaklni olib to'g'rilab olamiz. Undan oldin linkga o'chib olamiz. View, new guide layout. 80 80 80. Okay, to'rt tarafga 80 qilasizlar. Hop. Endi keyingi qiladigan ishimiz, pastga logo bilan nomerni yozib olamiz. Menda tayyori bor, shunga alt bilan ko'proq qo'yib qo'yaman. Yozib olamiz. T-ga SFP Pro Display degan shriftda yozganman. Eski videolarimda ham bor, buni ko'rib olsanglar bo'ladi. Xohlagan logoyini qo'ysanglar bo'ladi, keyin pastiga. Xo'p. Endi keyingi qiladigan ishimiz, hop, biznesingizni o'stiramiz degan so'zni yozib olamiz. Zoom degan shriftda. Bold italikida yozib olasizlar. Biznesingizni alohida buni rangi oq bo'ladi. Hop, keyin razmerini keyin to'g'rilab olamiz. Alt bosib turib, kopya qilib olib, orasidagi intervali 30 piksel bo'lsa yaxshi. Buni o'stiramiz deb yozib olamiz. T ni bossanglar type tool chiqadi, shunda yozib olaman. O'stiramiz. Hop, kelovni center of ga qo'yamiz, tepada alignmentdan to'g'rilab olib, keyin buni o'rtasiga bitta linkaga tortamiz. Mana tortib, keyin bilan linkaga to'g'rilaymiz. Keyin teparoqqa taqab qo'yamiz. Biroz sichraytiraman. Keyin o'stiramizni kontrast qilish uchun, ajratish uchun, chunki biz biznesni o'stirib beramiz, kuchaytirib beramiz, bu ajralib turish kerak. Ushbu rangda yozib olamiz. Hop, mana ushbu kod tersangiz shu rang chiqadi. Endi keyin qiladigan ishimiz, ikkita yoniga ikkita line chizib olaman, liniyalar. Hop, rectangle tool olamiz, u da uni bossangiz chiqadi. Hop, buni rangini oq rang qilamiz. Hop, alt shift control bossangiz bunaqa yuradi. Liniyasi. Liniyasini mana buni burilgan joydagi bir xil qilishimiz kerak. Ketini. Hop. Shunga mundoq qilib to'g'rilab qo'yib olamiz, biroz cho'zib ichiga. Hop, buni o'rtarog'ini joylash kerak. O'stiramiz, o'rtasi joylashish kerak bu. Hop, kelovni belgilab, mana bittan o'rtadagi alignmentni bosib oldim, o'rtaga taxlashni. Hop, alt bosib turib, ozgincha ko'taramiz. Hop, diski balans bo'lishi kerak. Hop, altni bosib, bu yoq tarafiga ham kopya qilamiz. Hop. Endi buni orasidagi masofa bilan buni orasidagi masofa yaqinroq bo'lsa, yaxshi, mana kelovni masofasi. Hop, endi keyingi qiladigan ishimiz. Hop. Keling, ko'ring, biznesingizni uchiring. Endi bu taxminiy gap. Bunaqa gap aytishadimi, bilmayman. Hop, SFP Pro Display. Hop, razmerini 24 qilamiz. Hop, rangini oq rang qilamiz. SFP Pro Display regular deb yozamiz. Hop. Endi keling, ko'ring.
biznesingizni uchiring. Xo'p, endi buni mana bu ikkita tekstni tagiga qo'yib qo'yamiz. Xo'p. Buni oraliq masofasi 25 piksel qilsak yaxshi bo'lsa kerak. Xo'p, endi buni sal kattaroq qilamiz. O'stiramiz razmerda qilamiz. 30 piksel bo'ldi orasi buni ham. Xo'p, mana shunaqa qilib to'g'rilab olamiz. Keling ko'ring, biznesingizni uchiring. Endi keyingi qiladigan ishimiz, bizni papkani ichida buni men sizlarga zip qilib beraman, bularni hammasini. Knopkani olamiz. Knopkani qo'yamiz. Olib, razmerini примерно kattaroq qilaman. Uzunga kerak bo'lgancha kattaroq qilib, pastroq joylab. Endi buni ichidagi rangi bizga olov rang bo'lishi kerak. Shuning uchun rangini olov rang qilib olaman. Xo'p. Buning uchun tepasidan bitta hue saturation ochib, biriktirib, mana biriktirib colorize bosaman. Endi sal olov rangroq rangni tanlab, saturationni 80 qilaman. Endi lightnessi 3 bo'ladi. Endi nima qilamiz? Xo'p, buni lineykada qiralarini bilib olaman, o'zim kerakli joylarini. Qiralarini to'g'rilab. Xo'p, endi marquee toolda M ni bossangiz chiqadi. Ellipse marquee toolda belgilab olaman buni. Belgilab Ctrl Shift I ni qilsam tashqarini belgilaydi. Mana tashqarisini belgiladi. Hop, endi brush olaman deb tashqarisini o'chirib tashlayman prosta. Tashqarisini o'chirib tashlayman. Okay. Endi keyin qiladigan ishimiz buni rangini sal o'chartirishim kerak ekan. Hop, saturationini 40 lab qilsam, yo'q, hue'sini 41 qilsam, keyin saturatsiyasini 85 lab qilsam, 84 lab qilsam, hop, bo'ldi. Endi keyin qiladigan ishimiz biz bunga ichiga sabzi qo'yib olishimiz kerak, ya'ni o'stirish ma'nosini bildirish uchun sabzini qo'yib olamiz. Sabzini qo'yib joylashtiramiz. Hop, endi keyingi qiladigan ishimiz endi buni filini o'chirib qo'yib blending options ga kiramiz. Ustiga 2 marta bossak blending options ga kiradi, layer style kiradi. Bu yerda biz bevel emboss beramiz. Hop, emboss smooth, depth 300, size 9 bo'ladi, down bo'ladi, 90 ga 30 bo'ladi. Highlight mode, ya'ni yorug'lik beriladigan nurli tarafi liner dodge et 40, soy beriladigan tarafi liner burn 50 bo'ladi. Hop. Endi keyingisi inner shadow. Inner shadow birinchisi 15, 118 angle, distance 12, size 30. Hop, keyingisi liner burn 20, distance 12, size 20, 118 angle. Hop, undan keyingisi liner burn 25, 8, 8, 118 bo'ldi. Xo'p, shunaqa bo'ldi. Endi buni OK qilib yuboramiz. Endi keyingi qiladigan ishim, hop, bunga men hue saturation ning tepasidan bitta exposure ochib biriktiraman. Keyin bunga soya berishimiz kerak, bu tarafiga, ya'ni dumaloqning tashqari tarafi soya bo'lishi kerak bizga. Hop, minus 2.5 la qilib Ctrl Shift I qilaman. Endi maskasini o'chirib turaman hozircha. Keyinchalik kerak bo'ladi maskasi. Hop, yana o'rtadan chizish boshlashim kerak. Tashqaridan ham chizsak bo'ladi, mana chizib. Endi buni hop, unga maska ochaman. Ctrl I qilaman maskasini. Hozir mundoq belgilab maska ochdim exposure'ga. Keyin Ctrl I qildim maskasini. Brush olaman de. Endi ham tepasidagi joylarini o'chirib tashlayman, ya'ni nurli tarafi kerak menga. Shu pasi soya bo'lsa bo'ladi. Top tepasini o'chirib tashladim. Xo'p. Endi menga mana bu
lineykele kiremez. Sonra uçurup taşıyma buranı. Buranı uçurup taşıdım. Keyin kredi gençim. Tepeden bunu nur verişim görüyor. Bir yoldan çünkü sel nur kevattı. Exposure. Uçağımız kontrastinde çok içiden. Bunu bir iki taraf yani. Hop bunun lightness'ını indi 0.8'latsam 0.8 kısam yetse kere. Şimdi kontrol in'i basalım maskeye. Brush'ı alıp. Hop. Tepe taraftan bitti. Bitti. Gitti. Üçtü. Dörtlü koysam. Yok. Üçtü koysam yeterken tepe taraftan. Nur veriş için. Şimdi keyin yıkaladı gençimiz. Hop bize indi bunge soya yani paske uzun saçlı prenge soya kalamız. Kontrol C kalamız. Battanını tegi digene yani tegi digene paske kopit kenanı kontrol E kalıp 255'ini 20 kalamız. Indi filter blur gallery path blur gekramız. Endi mana blurunu to'g'irlab qo'yamiz. Sekin bu yoqqa qilib. Bu yoqqa qilib. Hop, endi centered blurunu o'chirib, centered blur o'chirib qo'yasam, bitta speedini hop 134 qilib, taperini 21% qilsak yaxshi bo'lsa kerak. Endpoint speed 150 turadi. Hop, keyin file blur beramiz. File blur bor. O'zi avtomatikki ko'pchiliklarda 15 turgan bo'lishi kerak. Uni nastroyka qo'yamiz. Tepa tarafiga bitta nuqta qo'yib, o'z nuqtasi bo'ladi. Shuni file blurni blurini 3 qilamiz. Keyin pastga bosib, primerni shu joylardan bosib, ya'ni bitta blur nuqta paydo bo'ladi. Bossa. Hop, biroz ko'proq vaqt olib qo'yishi mumkin. Bu chunki RAMdan ancha joy egallaydi bu effektlar. Pastga bit turib blurini o'n qilib qo'yamiz. Xo'p. Okay. Endi keyingi qiladigan ishimiz hozir bular bitdi. Xo'p. Bularni bitta gruppa qilib olaman. Ctrl G qilib gruppa qilib tugmani gruppa qilib oldim. To'g'rilaymiz yana alt bilan katta qo'yaman tepasidan ko'tarib. Xo'p. Endi buni orqasiga shape chizishimiz kerak. Shape. Qanaqa shape? Xo'p, masalan, hozir bitta shape chizib olaman. Shape chizib, buni rangini xo'p, ushbu rangni olaman. O'z ramz rangidan olamiz. Keyin buni nima qilamiz? O'rtaga olib kelib Alt Shift kontrolni bossak bunaqa cho'ziladi. Shunaqa cho'zamiz. Cho'zib sal pastroqqa cho'zib qo'yaman. Pastroqqa cho'zaman, keyin Alt Shift hop, bu keyin bu layerni fonni tepasiga olib o'taman. Ya'ni logo pop anaqa popkani tegidan bo'ladi. Rectangle. Endi keyingi qiladigan ishim Ctrl J qilib Ctrl T ni bosaman. Shunga kopiyasiga mishkaning o'ng tarafini bosib, flip gorizontalni bosaman. Keyin buni ham bu yoqqa chetga to'g'rilab qo'yib qo'yaman. Keyin ikkitasini belgilabman. O'rtasi bitta nuqtasi bo'ladi. Shunisini o'rtada linekaga to'g'rilayman. Hop, shunaqa to'g'rilayman. Endi keyingi qiladigan ishim Hop. Endi bitta elips chizib olaman. Elips chizib bitta chizib Alt Shift bosib turib chizib olaman. Hop, bizga fill kerak emas. Bizga stroke kerak. Ushbu rangdan bo'ladi. Stroke razmeri 35 bo'ladi. Keyin bu ham Hop. Mana shu rectangle'larni qatorida turadi. Hop, primerni bunga to'g'rilab olsak. Alt bosib turib to'g'rilayman. Xo'p. Shunaqa qilib to'g'rilab olamiz. Apitski balans bo'lsa bo'ldi, bitta. Xo'p. Endi keyin qaradigan ishim.
bularni kopya qilib qo'yib qo'yaman, alt bilan kopya qilib ski premierni mana shunaqa qilib joylashtiraman. Ya'ni ham qirrasi bitta turadi. Keyingisini ham xuddi shunaqa qilib joylashtiramiz. Qilib joylashtirib olamiz. Hop, nomer logoni joylandi. Hop. Mana ozgina kichraytirib qo'yaman. Tegidan ushlab ozgina kichraytirsa yetadi. Tinchik kichraytirib joylashtiramiz. Hop, endi keyin qiladigan ishim bitta rectangle tortib qo'yishim kerak o'rtadan. Tortib, angini sal qilaman. Xo'p, entiga tushiramiz uni. Control Shift to'r burchak qovusi bosib, pastroq uchirib oldim. Tushunaq ko'rinishga olib kelsanglar. Xo'p, keyin bundoq qilib to'g'rilab olamiz. Xo'p. Keyingi qiladigan ishimiz, mana bu knopkani kopya qilamiz. Control J. Tana bosib, kontrol tana bosib, kichraytirib, yoniga qo'yib olamiz buni. Yoniga qo'yib joylashtiramiz. Nolni biz bu yoqqa ulov ikonini qo'yib olishimiz kerak. Bu ikonni qo'yib buni o'chirib tashlayman deb. Olovni olamiz, dangerni olib qo'yamiz. Altta bosib turib kichraytirdim. Kichraytirib buttonni, ya'ni knopkani o'rtasiga joylashtirdim. Joylashtirishimiz kerak to'g'riroq. Joylashtirib, knopka bilan uni belgilab sentrifuga qilaman. Hop, endi buni olovga filini nol qilib, mana bu yerga sabzani effektsini alt bosib turib kopya qilsak, bunga mana shunaqa kopya bo'lib o'tib qoladi. Keyin buni Danger Bevel embossingga kirib, uni depthini 200 qilib qo'yishimiz kerak. 200 qilib, okey. Endi xuddi shuni Ctrl J qilib, Ctrl T qilib, bu yoqqa, ya'ni chap tarafga olib o'tishimiz kerak. Kirovni ozgincha pastga tushiraman, bir 10 pikselcha tushirsam yetsa kerak. Tushirib, hop, shunaqa qilib bizani SMD posterimiz tayyor. Inshaalloh izohdagi bajarib yuborishingiz mumkin. Inshaalloh feedback beraman. Qanaqadir savollar bo'lsa, darslik bo'yicha izohlarda qoldirishingiz mumkin. Hammaga rahmat, Alloh muvaffaqiyat qilsin.